vaqtlar ichida qurilish, ishlab chiqarish, savdo va ko'chmas mulk faoliyatlarimni yuritib kelganman. Hamda Aleksandr Klassik mebelni fabrikani asoschisiman. Assalomu alaykum. Men Farhod Mamatov, shaxsiy biznes coach, 20 yillik tajribaga ega tadbirkorman. Hozirgi kunda CoachLab kompaniyasining asoschisiman. Asosiy faoliyatim ta'lim bilan hamda tajribam bilan bo'lishish. Shaxsiy murabbiylik usulida 100 ortiq shogirdlarni yetishtirib keldim. Ayrim shogirdlarimning biznesdagi yillik aylanmalari 10 milliarddan oshdi. CoachLab kompaniyasi haqida batafsil gapiradigan bo'lsam, bu kompaniya tadbirkorlar bilan hamda tadbirkorlikka qiziqish bor insonlar bilan ish qiladi. Ya'ni ularni rivojlanishi va o'z maqsadlariga erishish uchun doimiy qo'llab-quvvatlaydi. Aziz do'stlarim, agar siz haqiqiy natijali biznes qurmoqchi bo'lsangiz yoki o'z biznesingizni maksimal darajada rivojlantirmoqchi bo'lsangiz, moliyaviy mustaqil inson bo'lmoqchi bo'lsangiz, CoachLab kompaniya aynan siz uchun.